kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 68 misol x 2 y z so 3 tarkibli demak birikmasida element elementlarning massa nisbati quyidagicha 2 7 9. bunga ko'ra 10 o'n gramm x dan 10 gramm y dan 27 gramm zetdan a 28 sakkiz ekan zetdan yigirma yetti gramm reaksiyadan maksimal necha gram olish mumkin mana shu birikmadan necha gram olish mumkin deyapti mana bu berilgan nisbatdagi sonlarni demak ushbu sonlarga bo'lib chiqamiz demak x 10 gramm berilgan bu yerda esa 2 bor demak 10 ni 2 ga bo'laman 5 kelib chiqadi yigirma sakkizni yettiga bo'laman to'rt kelib chiqadi yigirma yettini to'qqizga bo'laman uch kelib chiqadi demak eng kichkinasi mana bu z bilan kelib chiqdi demak z bu yerda eng kam degan to'qqiz gramm bularga yetmaydi ya'ni mana bu yerdagi o'n gramm bu yerda ko'rsatilgan nisbatdan besh marta ko'p yigirma sakkiz esa to'rt marta ko'p a z esa ko'rsatilgan qiymatdan uch marta ko'p demak ushbu qiymatdan uch marta katta bo'lgan massada reaksiyaga kirishadi har bittasi ya'ni a, uch marta ko'paytirsak buni olti gramm reaksiyaga kirishadi kdan ho'p uchga ko'paytirsam yigirma bir gramm reaksiyaga kirishadi y, z -kir Demiak, z -kir a, y dan va zetdan yigirma yetti gramm reaksiyaga kirishadi demak zetni hammasi reaksiyaga kirishadi igrkni bo'lsa yigirma sakkiz grammidan qolgan yetti grammi ortib qoladi mana bu yerda yigirma sakkiz berilgan lekin yigirma biri reaksiyaga yi kirishadi o'n grammdan esa buni 4 grammi ortib qoladi x ni. demak ushbu nisbatda reaksiyaga kirishgandan keyin umumiy massani topish mumkin demak 6 plyus yigirma bir plyus ikkalasini qo'shsam 48 bo'ladi. 48 ga 6 ni qo'shsam 54 bo'ladi demak maksimal 54 to'rt modda hosil bo'ladi